Bilan bajaza YouTube kanal bo'lyapti. Botlarni har doimgidek xo'rlayapmiz. Mana bugungi videomizda bizning yana bitta botchamiz. Sizlar qolib ketmasligi uchun sizlar давайте повтор. Tezlashtiramiz. Hammaga yoqadigan bizni 20 ta qildik. Otish kerak. Mayli. Video cho'zilib ketmasligi uchun 2x da bolajoni Lord degan bittasini urib qo'ydik. O'zidan tortman, deb. Yana Naruto Pepe legenda. Agar mana shu videoni tagida 10 ta like bo'lsa, man hamma haligi jinni biladi, unaqa любой odam zagadach qilsa beradi. O'shanga Zoom Max bilan inoshni zagadach qilaman. O'shandan keyin ko'ramiz. 10 dona like, 10 ta like yig'inglar, jinnidan so'raymiz. Inosh akam topa oladi bu. 10 ta like xolos. 10 kishi, bundan 10 kishidan ko'p odam ko'radi bilaman. Har bittasi bittagina like bossalar bo'ldi. Akinator, ha, Akinatordan Inosh aka bilan Zulfiyadan so'raymiz. Endi qaranglar. Hozir 5 ga 1 bo'lmasa bo'ldi. Akinatordan so'raymiz. O'zlari man ko'zim hech kim ko'rmaydi deyapmi? Shuni chiqaman urib qo'yaman, shuni chiqaman urib qo'yaman, shuni chiqaman urib qo'yaveraman. Jonga va shot 5 ga 1 bo'ladi. Endi o'zimdan ketib qolib emotsiya qilyapman. Mana shunday qilib hozir shuni chiqaman. Qaysi orzu bilan urib qo'yaman bilmayman. Конечно же, 191. Shu joyda videomiz tugadi. Hammaga xayr. Xohlaydiganlarga mana ID'im o'zi ko'rsataman. Mana 14 9. Hammaga xayr do'stlar.